Qirg'izistonda fuqarolarga maishiy elektr jihozlaridan foydalanish taqiqlanmoqda. Assalomu alaykum azizlar, eng tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, hozirroq kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishingiz kerak. Energetika inqirozi tufayli Qirg'iziston hukumati mamlakat fuqarolariga zarur maishiy elektr jihozlaridan foydalanishni taqiqlamoqda. Bu haqida 19 noyabr kuni 24.kg axborot agentligi xabar bergan. Bugun Botken viloyatida Qadamjoy tumani elektr isitish moslamalari muhrlab qo'yilgani ma'lum bo'ldi. Kuni kecha Respublika prezidenti Sadir Japarov Kemer shahrida ko'p tarmoqli ko'chma klinika ochilishi munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda so'zga chiqib, aholi uchun energiya iste'molini cheklamaslik, elektr energiyasining tariflarini ochirmaslik bo'yicha topshiriq berganini aytgan edi. Rasmiylar elektr energiyasi va elektr jihozlarini ommaviy ravishda o'chirishni boshlaganiga qaraganda mamlakat fuqarolari yetarlicha ijobiy fikrlamagan ko'rinadi, deb yozadi agentlik muxbiri. Manba aniq.uz.